Bugün sizler bilen kalyaskalarni ko'rib chiqamiz. Kalyaskalar bu yerda juda ham ko'payib ketibdi. Agar kimga kerak bo'lsa, arzon narxda kalyaskalar. Hattoki shu kalyaskalar aksiya narxda sotishyapti ekan. O'zi shundan ham narxnovasi arzon, ammo lekin aksiya qilib arzonlashtirib tashlashibdi. Bu yerda endi Xitoy fabrikasini SSL paytda ishlab chiqarganlarni ham bor. Agar videorolikni erinmasdan o'tkazmasdan oxirgacha tomosha qilsangiz, samokatlarni ko'rasiz. Ana bu yerda kachelicha bor. Umuman zo'r-zo'r mana bunaqa kalyaskalar ko'rib chiqamiz. Demak, videorolik ancha foydali bo'ladi. Men adres bilan tanishtiraman. Adres Namangan shahri, 5-chi mikrorayonda joylashgan Yashil bozor nomli bozorning ichidagi eski bozor. Doimgidek adresni bilasizlar. Demak, biz videorolikni boshlayapmiz. Do'stlar, qaranglar. Qo'llab-quvvatlash maqsadida malol kelmasa, bittadan har birimiz like bosib qo'yamiz. Mana esa boshladim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rustamjon, ishlaringiz yaxshimi? Charchamay, issiqlar bilan. Rahmat, rahmat. Bu amakim mana shunaqa kalyaskalarni arzondan sotadilar. Faqat kalyaskaga ixtisoslashtirilgan joyda turadilar mana. Qaysi yaxshi? Qaysi kalyaskalardan boshlaymiz? Endi eng avvalo arzonlardan boshlaymiz. Mana bu yerda kalyaskalarimiz bor. Arzon. Shu kalyaskalarimiz 100 mingdan beramiz. 100 ming so'mdan. Mana shundan 100 mingga beramiz. 100 talik so'mga berishadi nima uchun? Bundan ham kami bormi yoki yo'qmi? Yo'q. Eng arzoni 100 ming so'm. 150 ming so'm. 150 ming so'm. Hozir arzon boshlaganimizga. Yoshlar tomonidan minilgan kalyaskalar, lekin bu ham 150 ming so'm. Mana bu yerda yana bitta kalyaskamiz bor, 150 ming so'm. 150 ming so'm. Endi bu sovet paytida chiqqan kalyaska. 70-chi yillarda chiqqan. Mana soyabonlari bilan. SSR. Shu. Qancha? 100 ming so'm. 100 ming so'm. Mana bularchi. Bu 150 ming so'm kalyaskamiz. Mana endi bu yerda kalyaskalarimiz bor, 250 ming so'm bilan. 250 ming so'm. Yaxshi holat. Xitoy bu? Hammasi Xitoy. Faqat bu yerda bitta sovet bor. И bu yerda bor xolos. Ana bu ham bor, sovet. Mana bu yerda 250 ming so'mga chiroyli. Bir obersa yaxshi xizmat qildi. Magazinlar kalyaskalar 800 ming, 1 million shunaqadan tepada narxda. Bu yerda bitta o'sha sovet paytida chiqqan kalyaskamizni tagi bor 250 ming so'm, lekin mana suv flaga qo'yilib, suv tashiydigan bo'lib qoldi. Ha, suv tashiydigan. Keyin novoy bolalar narsa o'rnatib, nosochka mo'ljallangan. Endi bu yerda 77-chi yilda chiqqan mana haqiqiy o'yinchoqlari bilan, suyanchiqlari bilan, birkalari bilan kalyaskamiz bor. Bir lekin 1 million so'm. 9 yosh katta ekan mana bu kalyaska. Sizdan 9 yosh. Mendan 9 yosh katta ekan. Kalyaska aka yoki kalyaska opa deb chaqirish kerak. Endi Rustamjon, yo'qda jijijja qimmat kalyaskalarimiz. Ko'rsatavering mana. Mana 300 ming so'mga beramiz. To'xtang, 300 ming so'mlikni bir ko'ralicha abzor qilib. Nimalarga ega bu? Ko'rsatingdir. Mana shunday svet, bu mana zimni qilib qo'ysa ham bo'laveradi. Yozgi qilib qo'ysa ham bo'laveradi. Zimni, yozgi. Hammasi joyida. Zo'r. Yaxshi. Suyanchiqlari bor. 300 ming so'm. O'tiradiganlar ham bor. Bu oyoq qo'yadigan g'ildiralar ham qo'sh g'ildiralar. Mana bu shu. Bu yerda endi bu bir yangi mas'ul, lekin yangi sifat 350 ming so'mni kalyaskamiz. Bu yangisi qancha yangisi? Shu 1 millionni u yoq bu yoqda turishi mumkin. Shunaqa qimmatroq turadi, 1 million yoki undan yuqorida turadi. 1 million yoq bu yoqda turishi mumkin. Mana pushti deysizmi yo qizilmi? Bu pushti desa ham, to'q qizil desa ham bo'ladi. Bo'laveradi. Ha, bu kalyaskamiz 350 ming so'm, 350 ming so'maga. Eng qimmati nech bu 350 ming? Mana eng qimmati mana shu yerda bitta. Xo'p. Nima desam bo'ladi? Baribir rabochiy hisoblanadi, ishchi ishlangan, oldin ishlovda bo'lgan. Foydalanishda bo'lgan. Shu kalyaskamiz bor, eng qimmati shu 700 ming so'mga beramiz. 700 ming so'm ekan, lekin yap yangi holatdagi. Yap yangi ishlatilgan. Chiroyli, bilanchali. Sezmaydan buni rabochiy ekanligini tushunsa. Bilanchali, bilanchani olib qo'ysanglar ham bo'laveradi. Endi mana bu Xitoy bu. Xitoy, Xitoy bu ham. Xitoyni ham fabrikada yaxshi tanishkili shunaqa. Haqiqiy haligi Xitoy fabrikalari chiqargan. Fabrichni Xitoy deysa bo'ladi. Turibdi-da haligi. Birkalari ham bor mana o'zida. Xitoydan borda yaxshi. Bu mo'ljallar Rossiyaga import qilinganlar, eksport qilinganlar, shulardan kelgan.
Nomi mana Prego ekan. Prego deb yozib qo'ygan ekan. Mabodo yangisini ko'rsangiz, nech pul ekanligini bila olasiz. Endi anavi haqida gapirayotgandingiz, gapiravering. 350 ming so'mga beramiz buni. 350 ming. 350 ming so'mga beramiz. 350 ming so'm. Kolyaska bozor. Zo'r 350 ming. Endi mana bu yerda juda ham qaddan tashqari chiroyli qo'sh Hasan Husan Fotmozor kolyaskalarimiz bor. Voy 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 voy. Juda ham chiroyli. Maqtasa arziydi. Haqiqatan to'g'ri. Holati a'lo. Egizaklar uchun. Kamchiligi yo'q. Bu kishini hozir bitta qardorimizdan gaplashdik. Xo'sh, 350 ming so'm aka. 300 ming so'm qilib beramiz aka. Gaplashdingiz, keyin gaplashdik, hozir keladigan bo'ldi. Hozirgina biz olamiz degan ishonch hosil qilish uchun pul berishdi, baholashib olinadi. Nech pul beryapsiz? Lekin buni kelganlarda aytdim, gaplashadigan bo'ldi. Yo'q, umuman nech pul deyapsiz? Men Telegram o'tkazaman. Buni bir shu bu shu hammasini 1 million deyman. 1 million. Komplekt. Ha, mash komplekt. Mana bu yerda mana avto detski bor, avto detski bor, bolalarniki, mashina qo'ysa, i mana kolaskamiz. Endi bu yerlar orzon. Bular. Yo'q, orzon. Yengil kolaskada. Ha. Mana Hasan Husan Potmozoraga olaman degan kishilarga 250 ming so'mdan beramiz. 250 ming so'mda. Holati haddan tashqari chiroyli. Bir bemalol xizmat qilaveradi. Anavi. Qaysi? Anavi. Buni 250 ming so'm. 250 ming so'm. Bu zo'r. Ko'pchiligiga bizga kichikroq kolaska kerak degan kishilarga. Endi velosipedli kolaska, mana uch qo'ldirali. Bu 250 ming so'm. 250 ming so'm. Mana bitta veligimiz qoldi, sotib bo'ldi. Buni 70 ming so'mga beraman. 70 ming so'm. Mashinachi ustiga chiqib minadigan. Mashina ham 80 ming. 80 ming so'm. Mana bular ham sizdan-da? Ha, bu ham bizdan, bu ham. Nech mingdan bular? 200 mingdan bular. 200 ming so'mda. Hammasi 200 ming. Mashina standart 200 ming so'mda. Mana undan tashqari. Ha, u pushto, pushto qancha? Buni ham berar ekan. 200 ming bo'lib ketdi mana. Ekranni ko'rib qo'ylaring, aksiya. Kolyaskalarda aksiya qattiq ketyapti. Kerak bo'lsa olaverasiz. Endi ana bu bizda tilda qiyinchalik deydi, kachele deydi. Bu 250 ming so'm. 250 ming so'm mana bu. Bolalarni qiyinchalik. Bu sizdan? Ha, bu ham bizdan. Nech pul bu? Invalid kartasiga 500 ming beramiz. 500 ming? 500 ming so'm ekan. Holati yaxshimi? Holati oliy. Oliy ekan. Ha, oliy ekan. Bu nima bu? Bu bolalarni yuvintiradigan tog'orachalar, terib, keyin sauna qilsa ham bo'ladi. Mayda chuda hamma narsalar bor. Bassen. Nech pul ekan? 100 mingga berar ekan. 100 ming so'm. Endi samokatchilar, samokatchi. Qanchadan? Hammasi 80 mingdan. Tanlab olish 80 ming. 80 ming so'mdan har biri. 80 ming so'mdan bo'lib ketdi mana har biri. Zo'r, zo'r kolyaska kim olaman desa yetarli miqdorda aksiya bilan bir yillikda arzon narxda sotishyapti. Nimadir qolib ketmadi mana. Namangan shahriga dastavkamiz bor, yetkazib berishimiz bepul Namangan shahriga. Besplat nima yetkazib berish? Ha, bepul, bepul. Endi Andijon, Farg'onadan besplat ularga mumkin, iltimos faqat qandir. Yo, Pitaga olib chiqib beramiz. Andijon Pitaga, Farg'ona Pitaga shu yerga olib chiqib berishimiz bu ham bepul. Zo'r, demak, ular ham kolyaskasiz qolishmasa ekan. Yetkazib berish xizmatida ozgina bo'lsa ham bor, yetkazib berish xizmatimiz bor. Yetkazib berish xizmati bor ekan. Bo'lmasam, amaki, doim ishlaydigan nomeringizni javob holatiga to'g'ring. 93 678 72 27. Telefon aytadimi? Shu. Yaxshi. Telefon qilishadi sizga. Telefon qilsa ko'tarib javob berasiz. Albatta kutamiz. Kelishib shu narxlarda sotaverasiz. Albatta. Biz esa ko'rsatuvni endi mana shu yerda yakuna ham sababi sizlarga ancha kolyaskalarni ko'rsatib qo'ydik, faqatgina kolyaska ko'rsatuvi bo'ldi. Mana bu yerda xayr, sog' salomat bo'linglar.